Oyimlarni aldaganim va oyim yig'laganlari haqida sizlarga gapirdim. Birinchi mashinamni ovqatlantirib oldim. Polni bak 95 ga maza qilib. Keyin o'zimni ovqatlantirib oldim. To'g'risi ozgina cho'chidim, chunki onam mashinangda kelma degandilar. Lekin men Ibrohimdan ba'zi bir yordamlarni olib yo'lga chiqib ketdim. Sirdaryoda lekin shunaqa duxumi berdi. Juda ham quyi tuman bo'ldi. Keyin nimagadir faqat qorong'ilashib ketaverdi. Men o'yladim, yorug'lashib ketaveradi. Samarqandga zerikib, xursand bo'lib yetib keldim va nihoyat, lekin oyimga gul olmasam bilardim, точно nimadir bo'lishi aniq edi. Ertalab 5:30da Samarqanddan bitta guldo'gon topdim-da, o'sha yerga borib gulni oldim-da. Nima bo'lganini o'zingizlar ko'ringlar, men aytishga yuragim bo'lmaydi. Nimaga kelaman, kelmayman aytmaysan. Hali keldim, mashinada keldim-da. Xavotir olardingiz mashinada kelman. Mashinada Sen men oqshom soat 3da bir uyg'ondim, 1da bir uyg'ondim. Kecha nechadan beri telefon qilmaysan? Chin bilan mashina bilan keldingmi? Mashinada kelmasam xavotir olardingiz-ku, aka. Yo'qsiz, sog'inmaysizmi? Quduq tashlagan deb mashinada edim. Aha, onajon. Kechasi 2da chiqdim yo'lga. Bugun 3da haydab keldingmi? voy qanaqa 4 soatda 2 3 4 5 6 5 soat. Yo'q, hali endi ozin. Oyjon tez haydamadim ona. Jonim onam deb yig'laysiz.